har kim har qanday holatda fikrlarini tashlayapti. Bir insonning o'limi yuzasidan foydalanayotgan insonlarni ham ko'rdik va blogerlar orqali ayrim noto'g'ri ma'lumotlar bilan ishtirok etayotgan shaxslar uchun eslatma qilamiz. Mana bu yerda o'sha boshdan beri ishlayotgan insonlar bor. Boshdan beri har bitta kundagi ma'lumotni berayotgan insonlar bor. Va ijodkorlar orasida mana shunday jonkuyarlar borligi uchun biz ularga minnatdorchilik bildiramiz. Va eng asosiysi bugun tele tarmoqlarda kimningdir vafoti munosabati bilan balig'adigan, ochko ishlaydigan insonlarimizga alohida ta'kid bilan aytamiz. Siz ehtiyot bo'ling. Birovning tashvishi siz uchun bayram emas. Bu yerdagi aholining har bittasi jonkuyarlik bilan jonbozlik ko'rsatishyapti ayni pallada. Lekin hali marhum Abdulaziz topilgani yo'q. Bu yerda keling, ko'rishingiz mumkin va bu yerdagi asosiy fakt u hali topilmagan va topish uchun butun viloyat bo'ylab astoydil mehnat qilinyapti. G'avvoslar ham bor ekan. Aka rahmat.